Salom bolalar, sizlar bilan men Muhammad. Men bugungi videoda biz FIFA o'ynaymiz. U ana. Hoppa, nima tushar ekan? Yaxshi o'yinchi bo'lsa sotib yuborishga yo'q. Menga mana shu 07 kerak. Buni hozir bermaydi. Maktub ichida bo'ladi. Men burch o'ng tarafdagi pastdagi burchaga qaranglar. 37 ming. Mana esa 4 ming. Ochamiz, конечно, да. Hop. To'rtta o'yinchi. 108, 109. Komanda bor. Lama g'alati, kerak emas. Soni kattasidan uramiz, uni menga berib yuboramiz. Ustiga ana shunaqa 07 dan olamiz. 05 bo'lmabdi-da bizga. Hop. Qotyaptimi internet? Yaxshi ishlayapti. Ammo nimagadir qotyapti. Qotma. Iltimos. Qotma. Bitta kuchliroq o'yinchimni sotib olib turib, 117 Ronaldo sotib olsammikin o'sha o'yinchimni o'rniga. 117 Ronaldo ya. Shunaqa qilsammikin yo sotmasammikin? Sotilsa, masalan, 10 million deylik, 10 million o'yinchi yo'q. Ronaldoni o'zi 6 million tursa, Voy. Qanaqa magazinga kirib ketdi bu? Bu yerda ovoz bo'lmaydi. Qo'ymayapti-ku, chiqib keta qolaman deb. Mana bitta adminga, admin emas, bu joyi qayerdan topib oldim. Komandamga kirdim, yomon joyimda kiruvdim. Рынок. Shunda tursammi? Qayerda sotaveraman? Языка. Языка. Nima yillik? Мой игроки, mani o'yinchilar. Voy, sotgim kelyapti, sotolmayman-da. Mana uni sotsam, men bayman. Qanaqa qilib sotadi? Mana buni sotib bo'lmaydi, buni 115. Sotsam, mana bularni sotaman. Puliga yeb ichaveraman, judayam sotaveraman. Mana bular вообще yo'qotib tashlash kerak. Нормально anaqa yo'q bo'pti. Qani bu yoqqa Messi Tursi Galaxy deb yozib ko'raylik. Kimga Messi yoqmasa like, Messi yoqsa like bossin, Ronaldo yoqsa obuna bo'lsin. Ko'ramiz kimga qancha Messi, kimga qancha Ronaldo. Kanalimda 16 tacha obunachi bor. 16 dan 18 ta. Qarayman, agar 32 ta bo'lsa, o'sha 18 mi 16 ni ayiraman. Nechta odam Ronaldoga muxlisligini bilib olaman. Ko'ramiz. Oh, Messi eng g'alati o'yinchi bo'lganiga arzon ekan. Mana kim? Bizga basharasini ko'rsatyapti. Junior Messi ekan. Messias. Shu o'yinchimi? Sursiga alib. Junior. Oldin menda ko'p pul bo'lardi, hozir bir tiyinim yo'q. Pul qilishimiz. Bolalar, agar orada har xil ovozlar tushib qolgan bo'lsa, uzr so'rayman. Ahamiyat bermasdan videoni ko'ramiz. Yana man 4000 ga pak ochdim. Pak ichidan normal o'yinchi chiqadi degan umiddaman deb adashaman. Hammasi dabdala. Qani bundoq qilib turib, bada bir baloni bosaman. Qani. Okey, kim? Voy. Qoravoy akamiz olamiz-ku. Yana bu safar yaxshiroq o'yinchi tush. 108, 110. Al-Dawsari kerak emas. Yaponchani olmaymiz. Bizga 190 katta o'yinchilar kerak. Bulardan katta chetimda turgan 10 tana pasti, 10 tana bu joyda pastda turib bola. Mana ikkalasini olgim kelyapti. Ikkalasi bitta tomonga qarab turibdi. Nobelli. Mana shuni olamiz, Alisonni. Alisonni men taniyman. Ukam mani. Hozir yaqinda bog'chadan chiqdi. Ko'chada yuribdi Alisa. Futbolingga tayinlansam, yo'q, ko'chada birpas o'ynay deydi. Hozirgilar shunaqa ko'chada o'ynaydi. Hop, soat 29, mani ketadigan vaqtimga oz qoldi. Video tugashi ham oz qoldi. Hop. Birinchi marta 115 matchdan tushishim ham muncha omadliman, bola. Men omadli bo'lsam obuna bo'lib ketmagan, meni omadli deb hisobga olmaydi. Ko'ramiz kim meni omadli deb hisobga olarkin. Yana 115 nima? 114 sem, как раз semda kuchsiz o'yinchi turuvdi adashmasam. Уже omadim kelyapti. Uzoq 115 ekan bu yerda. Hop. Ya, omadlarimni hammasini ishlatib qo'yman-ku. Bitta qoldi, shunda 115 tushsa tushdi, bo'lmasa komandam yaxshilaymiz. 115 ga ko'tara olmayman, hech shu videoda ko'taraman deb niyat qilib keldim. Lem Rem 7 olamiz. Guhehim. Hop, mana otga kiramiz. Va mana uni bosamiz. Qatma. Ko'rasizlar, mana bu yerga qaranglar, Ramadan deb yozib qo'yibdi. Hamma narsada Ramazon keldi. Balki FIFA ham ro'za tutayotgandir hammasi. Okey, bolalar, qaranglar, shuncha odam bor bu yerda. Ko'pligini ko'rasizlar. Qaranglar, birinchisini chiroyli o'zi ochib beradi, qaranglar. Ochildi. Angliya, Nap, Bayer, Kane. Hop, hamma o'yinchi bizada. Hujumimda dabdala odam turuvdi. Voy, sizlar bilan urveni 115 qilaman degan paytim. Endi 115 bo'lar. Hop, Alisson vardi yo'q. Qani bitta avto bir balo avto Pedromi? Nimadir almashdi deb umiddaman. Trappi yo'q qilsam pastga tushiradimi? Yo'q. Yo'q, qoravoy yo'q qilsam tushirmadi. Yoki bir baloni qilsam tushirmadi. Hoggini tushirmadi. Simoneni tushirmadi. Chichni tushirmadi. Jokers yana tushirmadi. Qaranglar, men komandam просто tek dabdala. Endi qaranglar. Ishdan bo'lib ketdi-ku. Hozir 4ta kerak o'yinchilarni abmen qilib yuboraman, abmen. Hozir ambulatoriyaga elektr qilmoqchi edim. Mayli, abmen qila qolay deb ularga imkoniyat berdim. O'sha aytgan gapim orada nima edi? Qanaqadir taq shiqir-shiqir ovoz tushib qolgan bo'lsa, ahamiyat bermasdan videoni mazza qilib ko'rishinglarni maslahat beraman. Voy. Berib yubordim hozir bularga. Va nihoyat bolalar, bugun eng kuchli pakdan ochamiz. Bolalar, shu bilan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Shu bilan keyingi videoda o'sha pakni ochamiz. Xayr. Deb hazillashdim bolalar. Ishonib o'tirmanglar menga. Men hazillashaman ora-orada. Hop, o'shani ochaman, bo'ldi, shu bilan videomiz tugaydi. Yaxshi o'yinchi tushsa, agar yaxshi o'yinchi tushgan bo'lsa, obuna bo'lasizlar. Yaxshi o'yinchi tushmasa, like bosasizlar. Men ochdim. Hop, qanaqa o'yinchi tusharkan, ko'ramiz. Voy, dabdalasi tushdi.